Hurmatli senatorlar, hurmatli deputatlar, nega og'zingizga mum tishlab olgansizlar? Ertaga sizlar o'lasizlar, ketasizlar. Sizlarni nabiralaringizga o'g'lingiz xitoylikka qog'oz ko'tarib kiradi, mani korxonangizga ishga oling deb. Nabirangiz boshiga, uyg'urlarni boshiga tushgan holat tushmasa, tushmasligiga kafolat bera olasizlar? 60 millionta uyg'ur bor deyishadi. Ko'z oldingizga keltiring. 60 million uyg'urni nafasini chiqarmay o'tirgan bo'lsa, biza butun mana shu respublikalar hammasi nari borsa 60 million nasar oshsa kerak. Mana biza ochiq nimanidir gapirsak, vatan xoini desak, oltin konlarini, yer osti boyliklarini, gazlarni shundoq indamay berayotgan deputat bo'lsa-da og'ziga mum tishlab o'tirgan sizlar xalq dushmanimi, bizami? Qaysi kanal nima deb chiqishidan qat'iy nazar, Xitoy bizlarni nimamiz, hamkorimiz deb gapiradimi? Xitoy bilan bunaqa darajada hamkor bo'lishning mutlaqo keragi yo'q. Hamma deputatlar gapirsin. Yana bir marta aytaman, bor ishdan keting, rizqni Xudo beradi. Nima shu deputat kresloga yopishib olgansizlar? Voy, hurmatli senatorlar, nega jimsizlar? Nega davlat nimalarni birortasi gapirmaydi? Nega yozuvchilar jimsizlar? Nega bitta mana shu orden uchun jimsizlar? Bir tiyinga qimmat orden uchun, medal uchun. Nima uchun? Man sizlarni xoinligingiz uchun san ham jim yur desangizlar, mani oltita nabiram bor. Man xohlamayman Xitoyga qul bo'lib qolishini.